Shavkat Mirziyoyev yangi Toshkentda barpo etilayotgan Yangi O'zbekiston universiteti va O'zbekiston Milliy kutubxonasi binolarining qurilishini ko'zdan kechirdi. Universitetning yangi Toshkentda barpo etilayotgan binolari majmuasining dastlabki qiymati $200 million bo'lib, 50 gektar maydonni qamrab oladi. Qurilish ishlari Turkiyaning O'zguven kompaniyasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Universitet binolari 2027-yilda foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Majmua tarkibida 10 ming talabaga mo'ljallangan 5 ta fakultet, rektorat, 1000 o'rindan ortiq joyga ega kutubxona, muzey, ko'rgazmalar zali, multimedia xonalari barpo etiladi. Shuningdek, 2000 o'rinli yotoqxona ham bo'ladi. Bundan tashqari yurtboshimiz 4 gektar maydonda qurilayotgan O'zbekiston Milliy kutubxonasining yangi binosini ham ko'zdan kechirdi. Inshoot milliy me'morchilik an'analari va zamonaviy arxitektura yechimlarini uyg'unlashtirgan holda loyihalashtirilgan. 4 qavatli binoning umumiy maydoni 30 ming kvadrat metrdan ziyod bo'lib, bir vaqtning o'zida 1420 nafar kitobxonga xizmat ko'rsatishi mumkin. Zamonaviy kutubxona imkoniyatlaridan to'laqonli foydalanish uchun xodimlar axborot texnologiyalari va xalqaro standartlarni chuqur o'zlashtirishi zarurligiga e'tibor qaratildi.